Rostini aytadigan payt keldi. Ha, man bilet sotganman. O'zbekistondan Amerikaga borib, 5 ta bilet sotganman. Yo'q, rost aytaman, 5 ta bilet sotdim. 20 mingga yaqin расход qilib, shu 2-3 ming dollar topaman deb Amerikaga bordim. Mantiqqa to'g'ri keladimi? Yaxshilab bitta o'zinglar o'ylab ko'ringlar. Birinchidan, ani Borussiyadan tashqarida qolib ketgan bechoralardan boshlaymiz. Nima, videoda faqat o'zbekistonliklar tashqarida qolib ketdimi? Ikkita uchta qayoqdagi o'zbeklar sun'iy ravishda bilet narxini oshirib yuborar ekanda, kongolilar tashqarida nima qilyotgandi? Ularga ham o'zbeklar bilet sotganmi shunda? Stadionga 71 mingta odam ketar ekan, 68 mingta bilan deyarli to'ldi. Hamma biladi, bilet qancha kam qolgan sari narx navo shuncha ko'tarilib ketadi. Bu tabiiy holatda oshib ketadi. Amerikada ochiq bozor iqtisodiyotida yashab shuni bilmadinglarmi? Katta moshina minayotganinglarda iqtisodiyotini ham o'rganib qo'ying yashayotgan mamlakatingizni. Ikkinchidan, sizlar mezbonsizlar, biza mehmonmiz deyapsizlar. Xuddiki biza Amerikaga borib sizlarni Amerikalarni olib qo'yadigandek. Xo'p, biza mehmonmiz, lekin sizlar nima uchun Amerikada turib, Amerika bo'ladigan o'yinga vataniylarni o'yinini oldindan biletini sotib olmagansizlar? FIFAni rasmiy saytida ham turibdi bilet yilni boshidan beri. Fan zonadagi biletlar Yangi yil atrofida, demak, ovoza bo'ldi. Man o'zim ham shaxsan reklama qilganman. Kim arzon bilet olmoqchi bo'lsa, aloqaga chiqinglar, Mahalla USAda fan zona uchun biletlar bor degandim. Juda ham arzon edi biletlar. Man o'zim ham Portugaliyaga 260 dollarlik bilet bilan kirganman, 265. Va Kongoniki adashmasam 160. 6 kishilik biletni man pulini oldindan berganman, lekin biletlar mayda oxiri yo iyun oyida tushadi deb aytilgan. Tushishi aniq emas edi. Kim menga murojaat qilgan bo'lsa, men hammaga aytganman, pulini oldindan berasizlar, lekin bilet may iyun oyida tushadi. "E, aka, birdan berilmaydimi, birdan olib?" Yo'q, aka, shunaqa условия si. Ko'plar risk qilishdan qo'rqdi va biletni olmadi. Biz O'zbekistondan turib olganmiz biletni. Vatan haqida oldindan o'ylash planda yo'qmidi? Uchinchidan, bilet sotishga keladigan bo'lsak, ey insofsizlar, o'zinglar menga aloqaga chiqdinglar, bilet bormi deb. Nima, ko'chada yo'q ekanmi bilet? Man ko'chada bilet sotib yurganim yo'q edi bo'lmasam. Sizlarni ishinglarni yengil qilgan bo'lsam, aybdor bo'lamanmi? Erkakmisizlar o'zi? G'urur bormi? Bilet so'rab telefon qilganinglarni audiosi menda ham bor, lekin man maydalashgim kelmadi. Vizasi chiqmaganlar menga aloqaga chiqishdi, biletimni sotib bering deb. Boshqa tomondan bilet kerak deyishdi. Man ham endi yordam bering deb, yordam beraman deb. O'zimnikini ham qo'shib sotib yuboraman. Oxirida bir amallab o'zim olib olarman deb. Oxiriga kelganda o'zimni o'g'limga ham bilet topolmay qoldim. Bitta akamiz Toshkentdan aloqaga chiqdi, biletimni sovg'a qilib yuboraman deb. Agarcha maydalashadigan bo'lsam, uni ham isbotini ko'rsatib beraman. 5 ta bilet sotganman, 68 ming odam kirgan stadionga. Qanaqa qilib narxi sun'iy ravishda oshirib yuborgan bo'lishi mumkin? 1000 ta sotgan taqdirda ham man bozorga ta'sir o'tkaza olmayman. Fan klub biletlariga-ku вообще aloqam yo'q. O'zi umuman fan klubga umuman mani aloqam yo'q. O'tirgan joyimni ham ko'rdinglar. Fan klubga faqat shu tanaffusda borib поддержка uchun qo'shilmagan bo'lsam, boshqa payt o'zimni joyimda o'tirdim. Fan klubni biletini Amerikadan turib olsa ham bo'ladi. Bilasizlar. Nimaga olmagansizlar? Bepulga bersangiz bo'lmaydimi biletni deb qo'yishadi. Man nimaga bepulga berishim kerak? Bu nima sizlarga xayriya tadbirimi? Bu futbol pulga olinadi. Kop katta erkaklarga, fura haydayotgan akalarga man nimaga bepulga berishim kerak? O'zlarini kontentida aytishadi, man 10 ming topaman u uyda bu uyda deb. G'irt degan odamga man o'zimni biletimni nimaga bepulga berishim kerak? Menga shuni tushuntirib beringlar. Amerikani o'zida o'zbeklarimizni o'zini alohida gruppalari bor ekan. Именно biletlarni oldi sotish bilan shug'ullanadigan. A shulardan ortib menga telefon qilsa, demak ularda qimmatda. Man sizlarga даже arzon ham sotgan bo'lib qo'yapmanmi? Agar bunchalik darajada insofsiz ekaninglarni bilganimda, man sizlarga javob ham bermasdim. Endi futbolka masalasiga keladigan bo'lsak, mani umuman aloqam yo'q, lekin fikr bildirib ketaman. Bepulga ham futbolka tarqatishdi, ko'rdinglar. Akalar, mana tarqatyapmiz futbolkalarni, mana shu yerga kelasizlar. Mana shu yerga kelasizlar, mana tarqatyapmiz. Lokatsiya. Sifati pastroq, o'shaning uchun ham bepul. Endi pulli futbolkaga keladigan bo'lsak, rasmiy saytda 400 ming so'm turibdi, ya'ni 33 dollar. 33 dollarga olgan odam 40 dollardan 70 dollargacha sotibdi. Bu uni ishi, chunki o'zini puliga olgan, tirikchilik qilyapti u. A lekin sizlar uchun hamma narsa bepul bo'lsa, tayyor bo'lsada, a sizlarga o'zi shu narsa yoqmadi. Trak haydab yursanglarda, kimdir sizlarni o'rninglarga bir yil oldin pul to'lab, pulini muzlatib, bir yildan keyin payti kelgan paytda o'zi narxidan sotsada sizlarga. Undan tashqari Toshkentdan qiynalib 400 ming so'mdan futbolka olib kelib, 400 ming so'mdan sotsa sizlarga, insofinglar bormi sizlarda o'zi? Futbolka masalasiga kelamiz. Futbolka masalasi 40 dollardan edi. Men ham eshitganman bu narsani. Kelgandan keyin 90, 100 boshqa narxlarga aylanib ketdi. Lekin sizda tanlov bor edi. Qanaqa tanlov? Men masalan nima qildim? Shein, AliExpress degan dasturlar bor, nimaniki? Xitoydagi. Sheinga kirdim. Demak, 5 dollarlik futbolka bor ekan. O'zbekistonda chiroyli yozilgan. Demak, jahon chempionatining kubogi rasm tushirilgan, mani O'zbekiston muxlisligimni bildirib turadigan futbolka. 5 dollarga oldim. Va o'sha bilan borib muxlislik qildim. Hech kimdan kam joyim yo'q edi. Baqirdim, chaqirdim, ichimdagi g'uborimni chiqardim. Ana shu, ya'ni sizda tanlov bor edi. O'sha futbolkani, masalan, 90 dollar sizga qimmatlik qilyaptimi? Oling, Sheindan O'zbekiston yozilgan. Tamom. Stadionda Kongoni ham futbolkalari xuddi shunaqa qilib sotilgan. И boshqalarniki ham. Noinsoflar, o'zinglar futbolka bormi deb bezor qilib tashladinglar-ku. Oldindan vatanga muxlislik qilishni o'ylamagan bo'lsanglar, manda ham ayb. Futbolkani Amerikadagi o'zbek do'konlaridan ham olsanglar bo'lardi, sotyotuvdi. Nimaga ularga chiqib bepulga bermayapsizlar demadinglar? Bizda, O'zbekistonda mezbonlar mehmonlarni как положено kutib oladi. Vatanparvarliklar qilib, mayda chuyda gaplar bilan emas. Oxirgi gapim. 99% odam yozayotganlarni ichida birontasi u yerdagi vaziyatni bilmaydi, u yoqda bo'lmagan. Hattoki internetdan просто qiziqish uchun ham biletlarni qidirib ko'rmagan. Ikkita blogerning gapiga quloq solib, mani obro'sizlantiryapsizlar. Sizlarni aytmaydimi? O'zbek o'zbekni itaradi deb. Adolat haqida menga yana aql o'rgatasizlar. O'zinglarda adolat qani? Allohning oldida so'rab olaman. Iymoni bor odam bu gapimni серьёз qabul qiladi. Musulmonni obro'sizlantirish uni mol mulkini tortib olishdek harom. Bo'ldi, mani boshqa gapim yo'q. Xayr salomat bo'linglar.